Savolni o'qib olishlar uchun 5 sekund sukut saqlayman. Savolni o'qidingiz, qarang. E'tibor bering, mana bunaqa vaziyatlarda nima qilishingiz kerak? O'zi asli siz uji mana yigitingiz uchun joningizni berib, kuyib, jon jahdingiz bilan harakat qilyapsizmi? Biling, uji sizni yigitingizga qiziqingiz qolmaydi. Nimaga? Chunki sizga polnosti erishib bo'lgandan keyin sizni yo'qotishdan qo'rqmasa, siz o'ylamang. Men unga qanchalik mana shunaqa bog'lanib, uni o'ylab, men sizni sevaman, oqchi ko'chchi deydigan bo'lsam, haqiqatdan sevar ekan, voo deb xursand bo'ladi deb o'ylamang. Al, bitta telefon qilib yomsa, ikki kishini yo'qib qoladigan bo'lsam, o'zini qo'ya olmay qoladi-yu. Nima qilaman uni? Deb turib, umuman o'ziga nisbatan bahosi katta bo'lgan qizga qarab ketib qoladi. Ya'ni siz yigitingizga shuncha narsa qilib bergan bo'lsangiz ham, hattoki o'sha kelgan sovchilarni ham qaytarib, u uchun siz jon jahdingizni bergan bo'lsangiz, bu sizni o'zingizni aybingiz, o'zingizni tanlovingiz, chunki siz o'zingiz unga bog'langansiz. Kimning aybi? O'zingiz aybingiz. Xo'p, endi nima qilish kerak? Endi nima qilish kerak deganda, Kamina Kamtarin Tohirjon Esonovni bepul, hatto bepul kurslariga, masterclassga qatnashish orqali ilmingizni oshiring. Mana basharaga choplovermasdan, ha? Mana basharaga choplovermasdan, lavni ishiravermasdan, orqani ishirib, oldini chiqarib, o'zingizni qomatingizga urg'u beravermasdan, sal bundoq bir ilmga e'tibor bering. Shunaqa bu narsalarga agar siz e'tibor bermasangiz, voy, siz xo'rlanadigan bo'lsangiz, mana shu chiroyli yuzingizni basharangizni oynada o'zingiz ko'radigan bo'lsangiz, darajasi o'zingizni o'zingiz yomon ko'rib, o'zingizni o'zingiz urib tashlagingiz keladi. Nimaga? Ilmsizlik qilib yeb qo'ygan bo'lasiz. Yeb qo'ygan pul bilan bo'ladi, pastel bilan bo'ladi, pog'odni berib qo'yish bilan bo'ladi. Aynan mana shunaqa holatga tushmaslik uchun men esa turmushga chiqmagan qizlar va ajrashgan opa-singillarimiz uchun esa yomon qiz yoxud har bir yigit orzusidagi qizga yoki ayolga aylanish sari 9 qadam deb nomlangan bepul g'irt tekinga master klass uyushtiryapman. Master klass 7 mart kechki soat 20:00 da Telegramda ovozli chat orqali bo'lib o'tadi. Master klassga qo'shilish uchun marhamat mana shu videoni kommentariyani boshida master klassga qo'shilish uchun deb turib silka qoldirganmiz. Mana shu silkani ustiga bosasiz, master klassga ulanasiz. Marhamat qilib sizni biz 7 mart kuni kechki soat 20:00 da master klassda kutib qolamiz. Salomat bo'linglar.